Практикум. Узбек тілге тарджима қилганда амалиёт деп аталады. Нима сабабдан мен тренингимнинг номини амалиёт деп атадим? Чунки бу тренинг амалий машқлардан иборат бўлган дарсликлардан ташкил топган. Агарда биз ҳаётий баланс ғилдирагини оладиган бўлсак, бу баланс ғилдирагини 8 соҳага бўладиган бўлсак ва ҳар бир соҳани алоҳида кўриб чиқадиган бўлсак, унда биз ҳар бир соҳада нотўғри бузғунчи дастурларни топишимиз мумкин. Масалан, катта пуллар соҳаси. Biz doim katta pullarga erishishni istaymiz. Erisha olmayapmizmi? Demak, bu yerda qandaydir qo'rquv, xavotir va buzg'unchi dastur bor. Sog'lik. Biz doim sog'lom bo'lishni xohlaymiz. Agarda biz o'zimiz istagan sog'liqni, energiyani, immunitetni ola olmadikmi? Demak, bu yerda qandaydir buzg'unchi e'tiqodlar bor. Bu psixosomatika. Undan tashqari, munosabatlar sohasi. Munosabatlar sohasi bizni insonlar bilan munosabatlar o'rnatishimiz, ichki, ya'ni uyda, tashqarida begonalar bilan munosabatlar o'rnatishimizda uchraydigan to'siqlarga javob beradi. Praktikumda men mana shu har bir sohani alohida ko'rib chiqaman. Va mana shu har bir sohada paydo bo'ladigan bloklarni, dasturlarni o'zingiz topishingiz uchun amaliy mashqlar beraman, yozma vazifalar beraman. E'tibor beringlar, bu yozma vazifalar, amaliy mashqlar barisi mening nazoratim ostida bo'ladi. Zoom ilovasi orqali o'zim jonli, ya'ni live efirda o'quvchilarga vazifa beraman va ular vazifani bajarishini nazorat qilaman. Undan tashqari tushuntirib beraman, qaysi dastur nimaga javob beradi, qayerda qanday to'siq uyg'otadi va nima sababdan bu dasturni o'zgartirish kerak, qanday qilib bu qo'rquv va xavotirni yechish mumkin. Ko'rib turganingizdek, praktikum amaliy darslardan iborat bo'lgan. Har bir darslik 3 soat, 2 soat dan iborat bo'ladi va bu darslikda men sizlar bilan live formatda birga bo'laman. Biz birgalikda qilamiz bu amaliy vazifalarni. Ko'rib turganingizdek, praktikum bu o'z ichiga kuchli darsliklarni olgan va ongni qayta dasturlashga qaratilgan texnikalardan iborat bo'lgan trening va bu trening hammaga tavsiya etiladi.